Assalomu alaykum. Dasturxon us kanaliga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan tort tayyorlaymiz. Tortimiz juda ham mazali va hammaga yoqadigan bo'lib chiqadi albatta. Oldindan tayyorlangan biskvitim bor. Biskvit videosi ham kanalimda bor. O'sha yerdan kirib ko'rishlaringiz mumkin. Tortimiz uchun men qaymoqli kremdan foydalandim. Muzdek slivka bo'lishi kerak. Muzdek qaymoq 34%ligini ishlatdim. Va 500 gram slivkini idishimizga solib olib, 1-2 minut ko'pirtirib olamiz. Va ozgina quyuqlashgach, saxirni pudra solamiz. Shakar pudrasi 4 osh qoshiq ishlatdim va buni yana mikserlab olamiz. Men kremni ozroq qilibman, 500 gram menga kamlik qildi. Mana qaymog'imiz ko'pirgach, taq bo'lgach, buni meshokka solib olamiz. Meshokka yulduzchalik nasadkadan foydalandim. Meshokka solib tortimizni bezashni boshlaymiz. Men tortimizni xuddi ko'rinishini vupupay tortiga o'xshatgim keldi. Lekin o'zi bu vupupay torti emas, bezalishini xuddi o'shanga o'xshatgim keldi. Va kremni siqib chiqamiz. Aytib o'tganimdek, menga krem kamlik qildi, shuning uchun o'rtasiga kremni juda ham kamroq solib ishlatdim. Mana o'rtalariga ham solib olib yoyib chiqamiz. Har kim o'zini xohishiga qarab, fantaziyasiga qarab tortni bezatishi mumkin albatta. Mana endi kremni surtib bo'lgach, ikkinchi korjimizni ham ustiga qo'yib olamiz. Mana ikkinchi korjimizga ham kremni siqib chiqamiz. Mana o'rtasiga kremdan solib, tekislab, yoyib chiqamiz va uchinchi korjimizni ham qo'yib olamiz. Endi buni ustini o'zimizni xohishimizga qarab, fantaziyamizga qarab bezatamiz. Men to'r yog'iga mana shunday gulchalik qilib kremni siqib chiqdim. Endi esa men tortimizni ustiga yana shokoladdan foydalandim. Mana shokoladni mikrovlovkaga eritib oldim. Shokoladga hech nima qo'shganim yo'q. Shokoladni o'zini eritib olib, fergamit muhmaga soldim va pichoq yordamida tekis qilib oldim. Bu tekislab chiqqanimizdan keyin muzxonaga 1-2 minut qo'yib olamiz qotishi uchun. Mana qotib chiqdi. Endi buni sindirib bo'laklarga bo'lib chiqamiz. Mana xuddi mana shu kattalikda qildim. Endi bu shokoladlarni tortimizni ustiga terib chiqamiz. Mana tortimiz tayyor bo'ldi. Inshaalloh sizlarga yoqqan degan umiddaman. Kanalimdan uzoqlashmanglar. Kommentariyada o'z fikr izohlaringizni qoldiring. Yana keyingi videolarga ko'rishguncha, xayr, sog' salomat bo'ling.